Bugun Andijon qirg'ini unutilsa, ertaga Sardoba fojiasi unutiladimi? Bu bugungi sana arafasida o'zbekistonliklardan birining bildirgan fikrlari. Bugun 13 may kuni Andijon voqealariga ro'parosa 15 yil to'ldi. Xunrezlik kamida 500 kishining umriga zomin bo'lgani ishoniladi. Ammo o'shanda Andijonda aynan nimalar yuz bergani hanuz noma'lum. Karimov davri O'zbekistoni xalqaro hamjamiyatning Andijon voqealari yuzasidan mustaqil xalqaro tekshiruv o'tkazish talabini ishchil ravishda rad etib kelgan. Bu yilgi sana O'zbekistonda yangi prezident Shavkat Mirziyoyev qudratda bo'lgan bir paytga to'g'ri kelmoqda. So'z esa sizga. Andijon voqealari yuzasidan adolatning qaror topishi qanchalik muhim? Savolimizga qoldirilgan javoblar o'nlab, ularda yangragan fikr va mulohazalar esa turlicha. Jumladan followerlarimizdan birining yozishicha, bugun Andijon qirg'ini unutilsa, ertaga Sardoba fojiasi unutiladi. Demakki, millatning o'tmishi, buguni va tabiiyki kelajagi unutiladi. Shunday ekan, tarixni tuzatmasdan, haqiqatni anglamasdan kelajakni qurib bo'lmaydi. Adolat qaror topishi kerak. Boshqa birlarning nazarlarida, hozir prezidentning 15 yil oldin bo'lgan ishlarni o'ylashga vaqtlari yo'q. O'ylashga boshqa narsalar bor. Koronavirus, Sardoba, iqtisodiyot. Yana bilmadim-u, bu temani sal keyinroq, tinchroq paytda ko'tarsa bo'larmidi deya fikr mulohaza yuritgan u kishi. O'tganlarning ruhlari shod bo'lsin, qolganlarga yordam beraylik derkan, yana bir followerimiz. Ko'rib chiqishga tema juda ko'p. Mashina chiqyapti, lekin uni olish uchun halol ishlab topgan pulimiz yetmayapti-ku. Nima qilaylik? Biz ham harom pul topishga o'taylikmi deya o'z kommentiga yakun yasagan. Boshqa bir komment esa, qanaqa terror? Davlatdan norozi xalq edi-ku Islom Karimovni uchrashuvga chaqirgan. Ularning boshqa aybi yo'q edi, ammo hozir ochiqlanmaydi. Vaqti bilan bilarmiz. Hozir keragi yo'q, boshqa muhim narsalar bor. Og'ir, hammaga og'ir. Qancha begunohlar oqlanarmidi? Bu urushning sovug'ini yemaganga kerak emas. Shunchaki ko'tarmasdan begunohlarni oqlab bersa bo'ldi edi. Andijon voqealarining asl sabablarini oshkor etish kelgusida bunday holatlar takrorlanmasligining kafolati bo'lar edi deyilgan.